assalomu alaykum azizlar men youtube tarmog'ida Azon tv kanalidagi o'sha fikrat dasturini kuzatib boraman unda tarixchi olimimiz ajoyib inson ixtiyor esonovni chiqishlarini doim kuzataman komentariyalardan birida o'qib qoldim firdavsiy aytgan ekan agar rustamni men rustam qilmaganimda u shundayligicha oddiyligicha qolib ketardi degan gapi bor ekan napoleonni napoleyon qilayotgan ixtiyor aka degan bir kommentariy o'qidim to'g'ri men bu gapga qo'shilaman ixtiyor isonovni yigirma birinchi asrni firdavsiysi desak bo'laveradi bizga tarixni judayam chiroyli qilib tushuntirib beryaptilar to'g'ri yo'ldalar xudo xohlasa chunki hozir ko'pchilik yoshlarimiz ba'zilari kitob o'qimay qo'ygan paytda internetda bo'lsa ham tarixni bizga o'rgatayotgan <laughs> ajoyib inson ustoz omad tilayman salomat bo'ling kuch quvvat bersin